Allo.uz kanalimizning obunachilari, to'plam bo'yicha tushunchalarimizni davom ettiramiz. Bugungi tushunchamiz xarakteristik xossa. Xarakteristik xossa degani o'zi nimadan iborat? To'plamning oxirida shunday ifodalashga to'g'ri keladiki, ayrim hollarda X to'plamni berish uchun uning xarakteristik xossasidan foydalaniladi, ya'ni uning elementlariga tegishli bo'lgan hamda uning elementlariga tegishli bo'lmaganlar uchun to'plamning elementlariga tegishli va uning elementlariga tegishli bo'lmagan qanaqadir p xossaga ega desak, biz u holda to'plamni x hamda px ko'rinishida yozishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni xarakteristik xossa degani x ni biz mana yuqorida o'rgatilgan ko'rinishlardan tashqari boshqa bir ko'rinishda, ya'ni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, mana bizga a to'plam berilgan, mana bu x to'plamimiz minus 2 dan kichik yoki teng hamda kichik yoki teng 4 gacha ifodamiz. Ya'ni buning ma'nosi xarakteristik xossani ifodalashda, ya'ni son o'qida minus 2 dan to 4 gacha bo'lgan sonni olamiz degan ma'noni anglatadi. Mana bu yerda diqqat e'tiboringizni qaratishingiz kerak, ya'ni bu yerda z, ya'ni x butun sonlar, x butun sonlar to'plamidan iborat. Ana endi buni quyidagicha tushuntirishimiz mumkin. Yoki mana shu misolimizda agar mana bu a to'plamimiz xarakteristik xossa bilan ifodalanganda mana shunday ko'rinishda yozilsa, oldingi darslarda aytganimizdek, a to'plamining elementlari minus 2 dan to 4 gacha bo'lgan butun sonlarni o'z ichiga oladi. Ana endi mana bu to'plamning elementini qanday hisoblaymiz degan savolga javob beramiz. Boshqa biri xarakteristik xossa bilan ifodalangan b to'plamni olamiz. Ya'ni b to'plam teng x minus 2 kichik yoki teng 4 kichik 4 hamda bu yerda x r, ya'ni haqiqiy sonlar to'plamidan bor. Mana shunday holatlarda b to'plamni biz minus 2 4 gacha, ya'ni kesmadan oraliqqa ifodasini yozishimiz mumkin. Ana endi savol paydo bo'ladi. Buni ana shunday holatda ana shu to'plamning elementlari soni qancha? Bizga ma'lumki, haqiqiy sonlar to'plamida minus 2 4 oralig'ida cheksiz son mavjud. Mana shuning uchun mana bu oraliqdagi to'plamning elementlari soni cheksizga teng bo'ladi. Ana endi kitobimizda mavjud bo'lgan ayrim misollar masallarni ishlanish bilan tanishamiz. Ya'ni misollar masallardan biri quyidagichaki, mana shu to'plam berilgan, mana shu to'plamning chekli yoki cheksiz ekanligini aniqlab bering degan. Mana a to'plamimiz minus 2 kichik yoki teng x kichik yoki teng 1 hamda x tegishli z ko'rinishda berilgan. Mana buning chekli yoki cheksizligini bilish uchun son o'qida qo'yamiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, x bu yerda butun sonlar to'plami, ya'ni biz butun sonlarni olamiz. Minus 2, minus 1, 0, 1. Demak, ko'rib turganingizdek, bu chekli ekan hamda natijada elementlari soni 4 ketdi. Ana endi boshqa bir misolni ko'rib o'tamiz. Xuddi shunday bir to'plam mavjud. B to'plamning minus 2 kichik yoki teng x kichik yoki teng 1 hamda x haqiqiy sonlar to'plami. Demak, mana bu holatda, ya'ni minus 1, minus 1, 0, minus 2 lani minus 2, minus 1, 0 hamda 1 oralig'ida e'tibor qilsangiz, mana bu tegishli emas hamda tegishli sohalar. Mana bu yerda haqiqiy son bo'lganligi uchun bizga ma'lumki, minus 2 minus 1 ning orasida ham qanaqandir haqiqiy son mavjud. Ya'ni bu cheksiz. Shunday ekan, umumiy holatda umumiy elementlar soni bir to'plamda cheksiz bo'ladi. Qisqacha qilib aytganda, to'plamlarning chekli yoki cheksizligini biz mana bu berilgan x to'plamning butun sonlar to'plami, natural sonlar to'plami, haqiqiy sonlar to'plami yoki ratsional sonlar to'plamining berilishiga qarab chekli yoki cheksizligini aniqlash mumkin. Ko'p holatlarda aytib o'tishimiz mumkinki, agar butun sonlar to'plami bo'lsa, u holda uning elementlari soni chekli. Agar haqiqiy sonlar to'plami bo'lsa, uning elementlari soni cheksiz ko'rinishda bo'ladi.